Bugün internetdə ijtimoiy tarmoqlarda paydo bo'layotgan biroz pul tikib ko'p mablag' topish mumkinligi haqidagi reklama va e'lonlar inson aqlini biroz shoshirib qo'yadi. O'z mehnat qilib yaxshi daromad topish kimga ham yoqmaydi deysiz. Lekin xalqimiz orasida eskidan qolgan bir dono fikr bor. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq naqilur. Mumay pul topish yo'li chiqib, bunga aql mahliyo bo'lganda dono fikr xayolga keladi deysizmi? Albatta yo'q. Yiliga 2000%gacha foyda ya, ayniqsa so'nggi paytlarda ommalashib borayotgan traderlik yo'nalishida pul topaman deb yaxshi niyat qilib, keyin kuyib qolayotgan insonlar ham oz emas bugun. Sababi bunday pul topish uchun yaxshi niyatning o'zi yetarli emas. Har bitta sohaga pul tikar ekan inson, albatta ana shu biznesni obdon o'rganib chiqish kerak. Birinchi navbatda mutaxassislarga murojaat qilish kerak. Mutaxassislar bilan maslahatlashgan holda bu ishni tushungan holda sekin-asta boshlagan maqsadga muvofiq. Afsuski hozir tezkor boyib ketish, tezroq katta hajmda biznes qilish maqsadida birinchidan bilimsiz, ikkinchidan katta hajmda boshlashyapti sohadan. Har bitta sohani sekin-sekin harakat qilib ko'rib, ozginadan boshlab ko'rsa bo'ladi. Agar yaxshi ketadigan bo'lsa, ana shu soha. Keyinchalik o'sha, masalan, 3 ta sohani tanlagan bo'lsa, qaysi biri yaxshiroq o'xshayotgan bo'lsa, ana shu sohaga ko'proq urg'u berib, sekin-asta rivojlantirgan maqsadga muvofiq. Internetda ma'lumotlar juda ham ko'p. Ma'lumot 2 xil. Birinchisi quruq ma'lumot, ikkinchisi tajriba bilan boyitilgan ma'lumot. Afsuski, internetda quruq ma'lumot 95%i bo'ladi. Lekin o'sha 5% yaxshi tajriba bilan boyitilgan, to'g'ri yo'nalish ko'rsatilgan ma'lumotni endigina kirib kelayotgan inson ajrata bilmaydi. Buni ajratish uchun avvalambor unga kimdir ham ko'rsatish kerak buni, ana shu yo'nalishni. Trading sohasi bu moliyaviy instrumentlarni spekulyatsiyasi hisoblanadi. Bu aksiyalar bo'lishi mumkin yoki valyuta birliklari bo'lishi mumkin. Aksiya bozorida biz birinchi o'rinda ularni tahlil qila olishimiz kerak. Buning uchun o'z o'rnida buxgalteriya hisob-kitoblarini amalga oshirishimiz mumkin. Misol uchun o'sha kompaniyaning yillik hisobotlari, oylik hisobotlari, kelajakdagi rejalari, qanday yangiliklar qilmoqda, hozirgi holati qanaqa, kapitalizatsiyasi va shunga o'xshagan ko'rsatkichlarni inobatga olib, ularni tekshirganimiz maqsadga muvofiq. Hozirgi paytda treyderlar ommalashishi sababi bu ijtimoiy tarmoqlar. Eng ko'p treyderlarni tarqalayotgan joyi bu Instagram va YouTube hisoblanadi. Hozirgi paytda ko'rib turamizki, men treyderman, men shu sohani o'rgataman yoki shu soha orqali sizga daromad qilib beraman degan ishtirokchilar aksariyati afsuski yaxshi yetarlicha bilimga ega emas, lekin ular juda ham yaxshi marketolog. Ya'ni insonlarning psixologiyasini biladi va shu richaglardan foydalanib ularni qandaydir mablag'ini o'ziga jalb etish bo'ldi. Hozirgi kunda elektron platformalarda, misol uchun quyosh panellari, elektromobillarni quvvatlash stansiyalari va boshqa loyihalarga investitsiyalar kiritish niqobi ostida moliyaviy piramidalar tashkil etilishi holatlari ortib bormoqda. Nomi anchagina tanilgan yirik kompaniyalarga investitsiya kiritish orqali yillik o'rtacha 500%dan 2000%gacha daromad topishga aholini ishontirib, katta miqdordagi pul mablag'larini jalb qilib kelayotgan 20 dan ortiq mana shunday soxta loyihalar aniqlangan. Umuman trening sohasini tushunmagan odam birinchi bo'lib ko'radigan narsasi bu albatta yaxshi daromadni ko'radi va firibgarlarning aynan eng yuqori cho'qqidagi bu ularning xiyrasi bo'ladi. Firibgarlar o'zlarining faoliyatini murakkablashtirish, jinoyat izini yo'qotish maqsadida ishni bir necha bosqichda amalga oshiradi. Shunday holatlar ham uchrayaptiki, firibgarlar Telegram messenjerlari orqali turli kanallar va guruhlarda fuqarolar foydalanuvidagi akkauntlarni o'zlarining qurilmalariga bog'lab olishga ixtisoslashgan turli dasturlar yoki tushunarli qilib aytganda viruslar joylashtirmoqda. Berilgan havola orqali ro'yxatdan o'tgan shaxslar, ya'ni soxta platformaga qo'shilgan investorlarning kartalariga aldangan fuqarolardan qonuniy kelib tushayotgan mablag'larni elektron pul yoki kriptovalyutaga aylantirib, belgilangan hamyonlarga tashlab berish hisobiga, misol uchun 10% qo'shimcha daromad topish taklif etilmoqda. Yakunda yig'ilgan mablag'lar elektron valyutalar shaklida xorijiy davlatlarga olib chiqib ketiladi. Messenjerlardagi akkauntlar esa bloklab qo'yiladi. Hozirda mana ko'proq Instagram sahifasidan odamlar o'zlarining Telegram sahifasiga obo etadi va u yerda asosiy agitatsiya jarayonlari vujudga keladi va odam o'z-o'zidan o'sha aldanishni boshlaydi. Chunki o'sha firibgar odam har kuni qandaydir natijani qo'ya boshlaydi va bu hamma natijalar soxtalashtirilgan hisoblanadi. Hozirda bunday turdagi kompaniyalar juda ham ko'payib ketdi. O'zlarini qandaydir katta kompaniyaning vakili ekanligini tushuntiradi va ushbu odamga o'zlarining kompaniyalar haqidagi barcha ma'lumotlarni, litsenziyalarni, sertifikatlarni yuborishadi va qarabsizki, bizning oddiy xalqimiz juda ham ko'p bunday holatlarni ko'rgandan so'ng
u aldanadi va o'z-o'zidan o'sha minimal investitsiya bilan boshlashini, misol uchun biz 50 ming so'm, hatto 100 ming so'm bilan ham trening sohasiga jalb qilinib, u yerda o'sha firibgarlarni aytganini qilishimiz va yuqori daromadga chiqishimizni aytishgandan so'ng biz o'z-o'zimizdan u yerga investitsiya qilishimiz mumkin. Va shu bilan birgalikda ular bizning pullarimizni ko'paytirib berilganligini ko'rsatishadi, ya'ni o'sha maxsus platformalar yordamida, soxta platformalar yordamida pulimizni ko'paytirayotganini va shu bilan birgalikda yaqin kunlarda pulingizni yechib olishingiz mumkinligini aytishadi. Endi hamma muammo asosan o'sha pulni yechish jarayonlarida boshlanadi. Undan birdaniga emas, hay ozgina yutib olasiz, ozgina boy berasiz, yutib olasiz, ko'proq yutib olasiz, mayda pulda yutib olasiz. Keyin sizga katta o'yinni taklif etadi. Katta o'yinga pul tikishni siz o'zingizga uzoq ishonuvchan, bularga ham ishonuvchan tarzda o'ylaysizki, bu haqiqatan bu kompaniya, u yerdagi odamlar endi o'ziga javob beradigan, haligi sizlarni rosa ishontirgan bo'ladi. Birinchidan, sizga katta o'yinda, katta birjada katta o'yinda o'ynash uchun shu katta pulni taklif qiladi. Bizlarga ham shu 2000 ni taklif qilgan edi. 2000 ni men emas, qarindoshim tikkan buni. Shundan keyin kompyuterda nimadir buziladi, nimadir blokirovat bo'ladi. Kompaniyadagilar o'yinni boshlaydi. Dediki, bunga endi investor kerak. Investor kerib pul tikishi kerak. Undan keyin bu blok ochiladi. Bankda tikilgan pulingiz qaytarib yuboriladi dedi. Bank tayyor. Ana bank nimaga o'tkazilgan, atprafkaga tayyor. Keyin boshlanadi. O pulni qaytarib yuborish uchun uni haligi protsentini siz to'lashingiz kerak. O'zi qoida bo'yicha bank pul yuborganda hamma xizmati uchun o'sha puldan olishga haqqi bor. Lekin nagadir olmaydi, siz yuborishingiz kerak. O'sha bizaga yuborgan puldan uni olib qolsalaring bo'ladi-ku? Yo'q, unga teginish mumkin emas, bankdan olish mumkin emas deb shu oxirgi pulni oxirgi tiyingacha hammasini yuborishga majbur emassiz, lekin yuborasiz. Chunki ularni psixologik ta'sirida bo'lasiz. U aytganini yuboraverasiz, yuboraverasiz, keyin shunday ular xohlaganini terib olgandan keyin birdaniga telefon o'chadi, Telegramda hamma peripiskalar o'chiriladi, siz mutlaq kerak bo'lmaysiz. O'shandagina siz tushunasiz sizni aldaganlaringizni. Lekin u kech bo'ladi. Men o'ylaymanki, asosiy narsa oson, tekin pul ishlab olish maqsadi odamni shunchalik qamrab oladiki, uni aldayotganini ham bilolmaydi. Bo'lmasam ko'rinib turibdi. Xo'p, u pulni qaytarib yuborish kerak. O'shanda olishi mumkin-ku. Yo'q, oxirigacha yuborasiz. Yuboraveradi, yuboraveradi. Oson pul ishlab olaman deb bekorga katta muammolarga tushib qolmanglar. Brokerlar yuridik shaxslar hisoblanadi. Yuridik shaxslarga litsenziya beriladi broker faoliyatini amalga oshirish uchun. Vazirlar Mahkamasi qarori bor, o'sha bo'yicha litsenziya talab va shartlari keltirilgan, o'sha talab va shartlariga asosan o'zlari hujjat topshirishadi. Bugungi kunda litsenziya faoliyatini tartibga solish bo'yicha qonun bor. U qonunda bugungi kunda litsenziya axborot tizimi orqali litsenziyaga ariza topshirish mumkin. To'g'ridan-to'g'ri bizda vakolatli organda arizasi kelib tushadi. Keyin arizasi o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqilib, litsenziya beriladi. Birinchi navbatda sizga katta daromadlarni va'da berayotgan ishtirokchilardan hayiqishni tavsiya beraman. Nimagaki men 14 yillik tajribamdan kelib chiqib, shuni anglab yetganman. Sohada juda ham tez boyib ketish, juda ham kichkina kapitalni, aytaylik $100 bir oyda $3,000-$4,000 qilish, bu faqatgina omadingiz juda ham kelib qolsagina imkoni bor. Lekin hozir $100-$200 qo'yib turib, uzoq muddatga uni 4-5 yil davomida ko'paytirish imkoni, bu real haqiqat. Shuning uchun kim sizga juda tezkor boyib ketish, juda ham oson yo'llar bilan boyib ketish va'da berayotgan bo'lsa, undan ehtiyotroq bo'lgan yaxshi. Bunaq holatlar ham uchragan. Hattoki o'zining mashinasini yoki uyini sotib va u qanaqa maqsadlarda sotgan. Uyimni hozir sotaman, so'ng men 2 barobar pulimni ko'paytirib, qo'shimcha uy ham olaman ekan degan fikrlar bilan shu ishga yo'l qo'yishgan. Lekin afsuski, ana shu ishtirokchilar va fakto uysiz qolishgan. Va bunaqa holatlar juda ham ko'p uchraydi. Va afsus bilan aytishimiz kerakki, katta yo'qotishga yo'l qo'ygan ishtirokchilar oilalaridan ajrashib ketishgan, o'zini hayotini xavf ostiga qo'yishgan holatlari ham bo'lgan. Moliya vazirligining rasmiy veb-sayti bor, u yerda litsenziya olgan, O'zbekiston Respublikasida
qimmatli qog'ozlar bo'yicha operatsiyani amalga oshirish huquqiga ega bo'lgan bir qator investorlar bor. Bir qator brokerlar, investitsiya vositachilari, yuridik manzillari, telefon raqamlari, barcha ma'lumotlari keltirib o'tilgan. Investitsiya kiritmoqchi bo'lgan mahalliy investorlar, chet el investorlar aldanib qolish holatlarini oldini olish maqsadida Moliya vazirligining rasmiy veb-saytlariga, bundan tashqari bugungi kunda korporativ axborot yagona portal veb saytimiz bor. U veb saytlarga kirish orqali brokerlarga murojaat qilishlari maqsadga muvofiq. Balki sizda ham uchragandir. Internet tarmoqlarida ko'pincha bankdan onlayn kreditlar olish, turli yutuqli aksiyalarda ishtirok etishga chaqiruvchi e'lonli havolalar keladi. Yoki yana bir misol, sizga badavlat insonda meros qolganligi aytiladi. Havola orqali o'tganingizda esa sizdan plastik kartangizning amal qilish muddati, ustidagi 16 xonali raqam hamda telefoningizga jo'natilgan kodni kiritish so'raladi. Va barcha pullaringiz yechib olinadi. Bunday yolg'onlarga aslo ishona ko'rmang. Telefoningizga kelgan kodni va bank kartasining amal qilish muddatini hech kimga bermang. Soxta havolalar yaratilmoqda. Bu ya'ni shu mashhur brendlar yoki banklar to'lov tashkilotlarini logotiplari bilan bank mijozlariga xabarnomalar tarqatilmoqda. Ya'ni qandaydir lotereya o'yinlari yoki aksiyalarda ishtirok etdingiz, siz g'olib bo'ldingiz, sovrinlarni olishingiz uchun o'zingizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni kiriting va pullar esa shu bank kartalaringizga yoki elektron hamyonlaringizga tushadi. Degan mazmundagi xabarlar tarqalmoqda va bu xabarlarga fuqarolarimiz tomonidan bilib-bilmay kirib qo'yib, o'zlariga tegishli ma'lumotlarni to'ldirish yo'li bilan hisob raqamlaridagi pullarini o'g'irlanishga olib kelmoqda. Sovrinni olishingiz uchun o'sha bank kartasini raqami, SMS xabarnoma orqali kelgan tasdiqlash kodlari va kartan amal qilish muddatlarini kiriting va sovg'ani o'zingizga yuklab oling degan mazmundagi xabarga o'sha ma'lumotlarni kiritish oqibatida o'g'irliklar sodir etilmoqda. Har qanday himoya tizimida o'zi inson omili eng zaif bo'g'in hisoblanadi. Bunday firibgarlar tuzog'iga tushib qolmasligingiz uchun Markaziy bank tomonidan tavsiyalar beriladiki, hech qachon o'zingizga tegishli bo'lgan bank hisob raqamlaringiz to'g'risida ma'lumotlarni yoki SMS xabarnoma orqali kelgan tasdiqlash kodlarini begona odamlarga bermang. Banklar yoki to'lov tashkilotlari xodimlar hech qachon sizdan bunday ma'lumotlar so'ramaydi, chunki bunday ma'lumotlar o'zining tizimida bor. Taqqoslab ko'rsa bo'ladi, banklar. Banklarda haqiqiy o'sha berilayotgan foizlar, foiz kreditlar yoki boshqa imtiyozlar yoki boshqa mikroqarzlar foizlarni hisobga oladigan bo'lsa, firibgarlar taqdim etayotgan foiz juda katta farq qiladi-da. Mana shu juda katta 3-4 barobar katta farq bor. Bu farqni o'zi ham fuqarolarda ozgina bo'lsa ham shubha uyg'otish kerak. Mana shu holatlarda ozgina bo'lsa ham bir fuqarolar qiziqib ko'rishga, ularda bir surishtirib, tekshirib yoki mas'ul vakillar bilan bog'lanib, alanga kiritib, undan keyin pul mablag'larini tikishga imkoniyat bor hozir. Lekin bular u mana shu imkoniyatni foydalanmayapti. Natijada firibgarlarga aldanib qolishiga o'zlari sababchi bo'lyapti. Soxta platformalarning IP manzillari chet el serverlarida joylashganligi ularni aniqlash imkoniyatini chegaralab qo'ymoqda. Natijada esa soxta platformalarda investorlar sifatida ishtirok etgan shaxslar jabrlanib, kiritilgan mablag'larni ortga qaytarish imkonsiz bo'lib qolmoqda. So'nggi vaqtlarda fuqarolarning aynan o'sha internetdagi ijtimoiy tarmoqlardagi firibgarlik holatlaridan jabrlanganligi holati bo'yicha murojaatlari ko'payib boryapti. Bu internet firibgarlari yoki ijtimoiy tarmoqlardan noqonuniy foydalanib kelayotgan firibgarlar ham zamon bilan hamnafas bo'lib boryapti. Ya'ni ular kundan kunga o'zini faoliyatini takomillashtirib, rivojlanib, o'zini ustida ishlayapti. Bular nima qilyapti? Investitsiya kiritish haqida gap ketyaptimi? Demak, ular investitsiya sohasida firibgarlikka harakat qilyapti. Yoki odamlar qaysidir birjalarga pul tikib daromad topishga harakat qilyapti. Demak, mana shu yo'llar bilan ularni aldashga, ularni pul mablag'larini shu yo'llar bilan o'zlashtirishga urinyapti. Fuqarolarimizda qanaqadir oson bu topishga bo'lgan istak yuqori. Qachonki mana shu muammoga duch kelgandan keyin, qachonki qanchadir mablag'ini firibgar o'zlashtirish holati bo'lgandan keyingina unda ko'nikma shakllanib, sal ehtiyotkorlikka urinyapti-da. Firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik uchun birinchi navbatda o'zimiz ogoh bo'lishimiz, huquqiy va moliyaviy bilimimizni oshirishimiz zarur.